qo'ng'iroq qildingmi o'zi? Qildim, ko'tarmayapti. Mana hozir. Hozir kelib qolardilar. Tushunmayman shu bolaga. Bo'ldi. Bo'yamni ko'tarmagan. Qo'ying, qani gaplaring to'g'ri, seni yaxshi ko'radilar. Ko'rdilaringmi? Ko'tarmayapti. Qara, o'rtoqlari shu yerda. Ana qara, qo'ng'iroq qildinglarmi o'zi? Chaqiringlar. Telefon qildi. Ko'tarmayapti. O'zing telefon qilib qol. Qani ko'rchi? Ko'tararmikan? Albatta ko'taradi. Bugundan boshlabsizlar, Ahmedovlar oilasizlar. Tabriklayman. Tabriklayman. Tabriklaymiz. Tabriklaymiz. Baxtli bo'l. Ye? Otishlimi? Voy. Nima bo'ldi? Yana nima bo'ldi? Yetmay turib, yo'q bolalar, qayerdadir chirib qo'yishdi-ku. O'ynaymiz shox-shox.